Salam xamaga, sizlar bilan har doim gidi Grinch bugungi videomizda top 5 va kartalarni ko'rib chiqamiz va birgalikda abzor qilamiz. Bugungi videomiz anchagina qiziqarli va quvnoq bo'ladi. Video boshlanishidan oldin bitta narsani aytib o'taman. Bizni obunamamizdan tomosha qilayotganlar soni 80% ekan. Keling do'stlar, mana shu videomizga bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Kanalni nasib qilib, videomizni boshlaymiz. Xo'p, mana birinchi kartamizga ham kirib oldik. Birinchi kartamiz otishma turiga kiradi. Ya'ni Counter Strike o'yinini DAS kartasini PUBG Mobile va rejimiga burul bir kopiya qilib yasab qo'yishgan. Gap bo'lishi mumkin emas, metadan ko'rishlik mumkin. Xuddi o'zi. Vau, wow, prosta borometda tirilganda AVM, Dravoyev va shunga o'xshash arushlar ham bor, bemalol kirib AVM'larni olib, mazza qilib o'ynashlik mumkin. Xolasaraying o'rtog'ingiz mahalladosh o'rtog'ingiz bo'lsa, mahallaga mahalla o'ynashlik mumkin yoki bironta streamer qilganda ham taklif berib o'ynashlik mumkin. Bu kartani adashmasam arab yaratgan. Ha, bu kartamiz kodi 251318. Bemalol kirib, mazza qilib o'ynashlik mumkin. Men sizlarga va'da beraman, ketkizgan vaqtlaringizga hech qanaqasiga afsuslanmaysizlar. Xo'p, unda ikkinchi kartamizga ketdik. Xo'p, ikkinchi kartamizga ham kirib oldik. Ikkinchi kartamiz parkur turiga kiradi, ya'ni tomdan tomga sakrash. Bu kartamiz nomi onlayap buni gamer yoki streamerlar anchagina yaxshi biladi. Bu yerda start boshlanadi va finish esa to'g'risi bilmadim, chunki biron marta chiqib ko'rmaganman. Chiqib ko'rish esa menimcha 10 yil talab qiladi. Bu kartani men bir necha marta streamda o'ynab ko'rganman. Streamdan lavhani esa ko'rishingiz mumkin. Nemni o'tish kerak ekan, hozir ichkariga kirishim kerak. Yaxshi. Je. Qanday? Zo'rga. Aa! Yo! Uyga tush. Uyim. Qanday tushib ketdi? Ko'rib turganlaringizdek, streamdagi lavhalarda juda ham ko'p tushki tushlar bo'lgan, boshqa narsa bo'lgan, lekin harakat qilib tepaga chiqamiz, babi chiqalmaganmiz. What? Xo'p, bu kartamiz juda ham qiziq, mazza qilib o'ynashlik mumkin. Bu kartamiz kodi 346377. Bu kartamizni menimcha odam yaratmagan, chunki u juda ham tepalikka yasab qo'ygan, menimcha unga yasagani bir oycha vaqt ketgan. Nu nima ham deymiz, gap bo'lishi mumkin emas. Qonunda 3-chi kartamizga uchamiz. Xo'p, 3-chi kartamizga ham kirib oldik. 3-chi kartamiz urush turiga kiradi. Qaytarib o'taman, otish emas, urush turiga kiradi. Ya'ni boks. Xo'p, kartani tushunib olamiz. O'ng tarafga bos, chap tarafga bos, ya'ni ko'kka bossa ring qulflanadi. O'ng tarafga bossa esa ring ochiladi. Mana ko'rishingiz mumkin, hozir ko'kka bosaman, mana ring qulflandi. Qizilga bossam ring ochiladi, bemalol tushib bayitlashi qolib kirib, ko'kni bosib qamatib qo'yib urushtirishlik mumkin. Juda ham qiziqarli bo'ladi. Buni ham streamerlarga aytsalar, maslahat bersalar, kodlarini tashab juda ham xursand bo'lardi, ham sizlar ham mazza qilib o'ynardilar. Mana odamlarda raqamlari yozib qo'yilgan bo'ladi. Men kelib qizilni ustiga bossa, qulf turadigan odam ochiladi, mana darvozasi ochiladi. Keyin bemalol chiqib bir-birini it terishtirishingiz mumkin. Juda ham ajoyib va qiziqarli. Bu kartamizning kodi 133488. Xo'p, 4-chi kartamizga ham kirib oldik. 4-chi kartamiz juda ham qiziqarli. Chunki bu kartamizning nomi qamoqdan qochish. Mana ko'rishingiz mumkin, o'zi qamoqda birinchi joy uyimiz turibdi. O'sha yerdan tug'ilamiz. Chetdan qochib chiqib ketishimiz kerak bizga. Arusha berayotgan aka ham voy botam berar ekan mana qo'shimchasiga. Hop, bu yerda lootlar bor. Juda ham ajoyib. Hop, endi bu yerdan chiqib ketishdagi yo'lini topib, turmadan, ya'ni qamoqdan chiqib ketish kerak. Mana shularda teshikchalar yoki bironta joylar otilgan knopka joylar bo'ladi. Shundan qidirib, otib chiqib ketishimiz kerak. Mana tepadan knopka ham ekan, mana otib ko'ramiz. Yo'q, qanoq kelmas ekan, boshqa joydan qidirib ko'ramiz. Hop.
Bu yerde de dedim toparmayıp, yine otup kurnamız şaka. Bana bir bulma yaptı. Bette bak bol dişkiliydi buyla dedim. Lekin knopke bette bulmasakken, yokken bette. İşin yanı gibi bana kurnamız açılmadı. İndi sikin arkaladan kıtırıp kurnamız. Bu cüyde yokken. Ben yine otup kurnamız yok. Bana bir yok. O kompüterlerin yanında ise borakken bana. Birinci işini bana koyat açtı. Judaham ajoyib. Karta judaham ajoyib. Kartani kodi esa 163-656. Mazza qilib o'ynab, qamoqdan qochishga harakat qilib o'ynashlaring mumkin. Qanunda 5-chi kartamizga o'tamiz. Va 5-chi kartamizga ham kirib oldik. 5-chi kartamiz qanaqa turga kirishini to'g'risi bilmadim, lekin juda ham qiziqarli karta. Hozir birgalikda bilib olamiz. O'yin boshlansa, mana uje 5 sekund qoldi. Xo'p, mana o'yin ham boshlandi. Ularda hech qanaqasiga urush bo'lmaydi. Ular shunchaki mana shuna devorchilarga yashinib, tepaga chiqish kerak. Tepaga chiqsa biz yutqizamiz. Bizda faqatgina CKS urush bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, o'sha oynalar ham bor, deb bo'lamiz. Bitta birinchi o'yinni o'qimiz, oynaga tegadi. Mana o'yinda orqasi turibdi. Biz otyapmiz, lekin tiyish kerak, lekin oynaga tegyapti. Mana ular o'tib ketyapti. Mana nastroyka masalan, cho'sizlanmasin masli uchun to'g'ri otalmadim. To'g'risi, vabshe otalmadim. Xo'p, kartamiz juda ham qiziqarli, ayniqsa streamerlar bilan qissalaring juda ham qiziqarli bo'ladi. Streamerlar baqam ishga CKS ga olib kirib qo'yib, ichkarida sizlar yursalaring yoki streamerlar olib kirib olib, sizlar otsalaring ham ko'ra tomonidan ham juda ham qiziqarli. O'sha mana ular to'g'ri bo'ldi, men to'g'risi vabshe otalmadim, bor to'g'risi. Oson narsani ham yuklanmadi, mana bitta ham o'qim tegmayapti. Ular mana shu ko'kka o'tirib olsa, biz arushamiz olib qo'yiladi. Ularda Amer bilan bazuka bo'lib qolaman. O'sha menga Amer otyapti, lekin men mansit qilib o'qini tegizmaslikka harakat qilaman menga tegmaslik uchun. What? Ushbu kartamizning kodi 383-80. Bemalol kirib mazza qilib o'ynashlaring mumkin. Xo'p, shu bilan video emas, o'zining qaysiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimizga ham obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Bu mening uchun katta motivatsiya. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Sizlar bilan har doimgidek Grinch bo'ldi. Bo'ldi.